Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Atiga 570 dollar evaziga ko'rib turgan shuncha narsalarni xarid qilishingiz mumkin. Faqatgina pastda obuna podpiska tugmasi bor. Obuna podpiska tugmasini bosib turib, bittadan like turib kelib olinglar. 570 dollardan qilib beramiz. Like va obuna podpiska tugmasini bosganingiz uchun u 570 dollarga nima-nimalar kiradi akalar? 570 dollar ichiga Metablog, Texa firmani original Metablog mana bitta ko'rib qo'yasiz akalar. Har doim aytib o'taman, original Metabloglarni qarab olayotganlaringizda birkalarga e'tibor berasizlar. Birkalar o'y mana shunaqa brendini yozilgan bo'lsa bu original Metabloy bo'ladi. Oddiy bunaqa nakletka bo'ladigan bo'lsa u prostoy Metabloylarda bo'ladi akalar. Original Metabloylardan qo'yganmiz. Narx aytayapman 570 dollar. 570 dollar ichiga Metabloy, Metabloydan tashqari katta arava. Aravamizdagi hali kraskasi qurigan yo'q. Ichlari hamma yo'qlarini akalar temirdan qilganmiz. O'tiradigan joy taxta xolos ichlarigacha temirdan akalar. Suv toshib yursalar ham bo'laveradigan narsa bo'lgan. Bu safargi prosebimiz akalar. Undan tashqari yog'lari yaxshi yog'lardan qo'yganmiz. Motor korobkasiga, korobkasiga tatoni yetdi, mashinani korobkasiga qo'yiladigan yog'lardan. Undan keyin akalar kulish nabor, ham gaychni, ham galovka yaxshi original kulish naborlardan qo'yishga harakat qilganmiz qo'ldan kelgacha. Undan tashqari nasoschalar akalar, kompressorchi, uyda kichkina mini kompressor, nasoslardan akalar bo'ldi endi irg'itib yuboradigan joyi. Bunaqa kompressorlarda zamoni kelyapti. Polni akalar yamaydigan hamma yamaydiganlargacha bu mana ko'rishingiz mumkin. Kilelari hamma yo'qlari bor. Mashinani perekonitorlarga qo'yib, suqib ishlatsalar ham bo'ladi. Akalar mana bitta ko'ringlar. Bundan tashqari akkumulyatorlarga plus minusini ulab turib ishlatsalar ham bemalol bo'ladi akalar. Tevaza davlinalargacha ko'rsatadi mana. Ko'ringlar, tevaza davlinalargacha ko'rsatdi. Oldi fanallargacha va undan tashqari shubpavor nabor. Bunaqa guruchlarni qatirib yurishdi zerikkanlar uchun shubpavorni ichiga bitta qatirib turib, g'iz-g'iz bo'shatib qatirib ishlatsalar ham bo'ladi. Shubpavorimiz ham akalar qo'ldan kelgancha yaxshiroqini qo'yishga harakat qilganmiz. Perforator funksiyalari ham bor. Tevalarni urvinlarigacha ham bor akalar. Nima deyapti? Yonida plus minus atirkalar va ikkita batareykali bo'ladi va zaryadniklarigacha chiqadi. Va undan tashqari pichoq, aytib o'tganimdek shuncha ko'rib turgan narsalar atiga 570 dollar evaziga. Metablog, Metablogdan tashqari perseb, persebdan tashqari yog'lar, yog'lardan tashqari kulish nabor, kulish nabordan tashqari nasos, nasosdan tashqari shurpavor, shurpavordan tashqari pichoqlar. Atiga 570 dollar akalar, Metablogni ham qo'ldan kelgancha aytib o'tdim, yaxshi zo'r firmani Metablogi, Texani original Metablogi bo'ladi akalar mana. Bitta ko'rib qo'yishingiz mumkin 170 motorli 7-6 kishilik Texa Metablogi bo'ladi. Zavod noy orqali harakat oladi. Podchasi bitta tortdir zavodni bitta tortasizlarda. Metablogimiz yarimtada zavod oladi akalar. Xo'p. Oldiga ikkita skorslari, orqaga bitta zadni o'tlari bo'ladi. Oldiga skorsga urish uchun splenani bosasizlarda akalar. Skorsga urib bemalol haydab yurishingiz mumkin. O'zida tormozlargacha bor. Kelib Metablogni xarid qilganlaringizda shetda o'zida akalar tormozlargacha ham ko'rsatib qo'yamiz. Balonlari ham kichik o'yinchoq balon emas. 400 ga katta balondan bunaqa 400 ga 8 balonlarni qo'yib, klientni aldash bo'lgani yo'q akalar. Katta, serozniy balonlardan qo'yganmiz 400 ga 10 balonlardan. Aytib o'tdim, narxi 570 dollar. Aksiya narxlarida 30 yanvargacha qo'yyapmiz akalar. 20 dona qo'yilgan. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Perseptor rangini akalar xohlagan ranglaringizni bo'yattirib olib chiqib beramiz. Qora, qizil, sariq, ko'k, pushti kimga qanaqa bo'lsa akalar, bemalol tayinlab olib chiqib beramiz. Bu perseptor bunaqa limon rangga bo'yaganimiz sabab akalar, bitta oltarali akamiz zakaz qildi. Shu akamizga chiqarib olyapmiz shunaqa ranglarda akalar. Bemalol sizlar ham 2-3 kun oldin perseptga kelishdan oldin zakazlarni berib qo'yasizlar. Perseptor sizlar aytgan ranglarda bemalol bo'yab, akalar tayinlab qo'yamiz. Narxini aytib o'tdim, 570 dollar akalar, bunaqa aksiya bo'lmagan hali. Eng optim narxlar bizda bo'ladi akalar. Bemalol kelasizlar, Metablogni xarid qilib, hamma instrumentlarini olib aravaga shunday solib minib ketaveradigan joy akalar. Metablogni qurib o'zini olib turib ertaga yurishga qiynalib yurmaysizlar akalar. Bemalol 500 kilo bir tonnagacha Metablogimiz yuk tortib beradi. Bu aravamiz 400 kilo olay qilib moslangan, bemalol yuk yuklab ishlashlar mumkin. Aytib o'tganimdek suv toshsa ham bo'ladigan joy akalar. Konteynerni materialini polnishda hamma yo'g'i list akalar. Temirdan hech qanaqa ko'p joyga taxta ishlatilmaydi. Faqatgina akalar o'tiradigan joyi va pastdagi joyiga akalar taxta ishlatilgan xolos akalar. Uni ham temirdan qo'yib beradigan bo'lsa sovuq bo'lib ketadi. Shuni hisobiga akalar o'sha yerda o'zi taxta qolgan hamma yo'q temirdan akalar. Xo'p, narxini aytib o'tdim, 570 dollar shuncha narsani xarid qilib olishingiz mumkin. Manzil Farg'ona shahar avvalgi qishloq Agroservis do'koni. Xo'p, to'liqroq adresni beradigan bo'lsa akalar, mana hozir Katta yo'l bo'yiga chiqamiz. Katta yo'l bo'yidan bu yoqdan Farg'ona Oqtepadan kelaverish, bu yoqdan avvalgi kirib ketaverish, to'g'rimiz avval texnikum drop parasida akalar, bizni joyimiz bemalol kelib optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Donaga ham optimga ham savdo qilamiz. Metablog'lar har turlaridan bor akalar. Kimdirlar klientlarimiz kelib turib, ukam mana bu Metablog'larni Qo'qonda 3 million 900 800 sotishayotgan deyishyapti, 3 million 700 dan qilib beramiz akalar, bemalol kelib xarid qilib olishingiz mumkin. Everest avtomat garovkali Metablog'lar 3 million 700 ming so'mga tushirib qo'yganmiz.
xohlagan firmalaringdan bor va xohlagan ranglaringdan qilib beramiz Everest ham. Motor vel firmalari motorlar motobloklarni ancha arzon qilib tashlaganmiz. Eng original motoblok har doim o'zlaringdan bilasizlar, texaniki bo'ladi kelib. Texaga yetadigan motoblok hozircha kamdan kam, bunaqa sifatli motoblok kam bo'ladi kelib. Bemol kelib ulg'ib qoladigan joyi qo'ldan kelgancha aytib o'tdim. Aksiyaga ham yaxshiroq narsalar qo'yishga harakat qilganmiz va yaxshi motoblokni olishdan tarafdorimiz va motoblogimiz bitta aytib o'tadigan joyim korobkasi katta korobkadan va orqadagi qishloq xo'jaliklari ham bor ekanlar bemor kichikroq rotorni jatka va suvni asosida va dorsepedon qilib ishlatsalar ham bo'ladi. Dorsepedon qilib ishlatmoqchi bo'lsalar orqasiga bitta karterni ulab turib bitta 100 ta bochkani qo'yib bemor bog'langi dorsepa ham yursalar ham bo'ladi ekanlar. Video yoqqan bo'lsa videodan like, aytib o'tganimdek like va podpiska obuna tugmasi bor, bu tomonda bittadan bosib kelib xarid qilsalar aytib o'tgan 570 dollarimga beraman ekanlar. Mayli ekanlar, YouTube kanalidan ko'rib kelganlarga yana ozmasi ketkazib bemor kelib xarid qiladigan joy aytib o'tdim. Soni cheklangan, atigi 20 dona qo'yilgan 30 yanvargacha. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'lasizlar.